Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan ko'chmas mulkimiz Shumbalani yanında, stadionning yanında 4 qavatli domimizni 3-qavatında 2 xona, ikkilamchi kredit qilib olsangizlar ham bo'ladi. Eshiklarimiz yana almashgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlar bilan chetdan ko'rib boshlayveramiz. Koridorimiz Dehqon bozori ham yaqin. Suv, gaz, svetlardan, marshrutlardan, maktab, bog'chalardan muammo yo'q. Doğrumuzda kuxnya joylashgan, chap qo'limizda sanuzel. Yunada yerimizni kafel qilib qo'yibdilar. Perda tortib, yan taraflarimiz kraska urilgan. Patologimiz apshipka bo'lgan plastik bilan, unitazimiz toza qo'yilgan, oyoq temiz kafel qilingan ekan. Yan tarafımız oshxona. Gaz plitani ustini kafel fartuq qilganlar. Yan tarafımız umonlikning yonidan fartuq qilganlar. Gaz plitamiz qo'yilgan. Akkuratniy, sosteniyasi yaxshi. Kuxnya mebellerimizdan bor. Xolodilnik ham qo'yilgan. Bu ko'rib turgan narsalaringiz qoladi. Devorlarimiz oppoq shpakulovkada turibdi. To'g'ri oboya tayyor bo'lib, xohlasangizdar fon, xohlasangizdar oboya qilib bersangizlar ham bo'ladi. Bir yan tarafımız zal. Görüp turganlarınızın açık balkonuna ega. Balkondan eshik aynaları plastik qilingan, podokolniklar ham qo'yilgan. Bu yerda görüp turgan shkaflarınız qoladi. Wi-Fi ham ulangan, ishlab turibdi. Bu yan tarafımız spalni. Bir yana mo'ynasini plastik qilingan, podokolniklari bilan qo'yilgan. Bu yan tarafda ko'rib turgan shkaflarimiz ham qoladi. Aytib o'tdim, ikkilamchi kredit ham chiqadi. Variantlar bor. Bahosini keladigan bo'lsak 330 million so'm. Podpiska bosib, do'stlarga yuborib, like bosib qo'yasizlar. Ishlaringiz omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar.